Ana assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari, kanalimizning qadrli obunachilari. Biz bugungi videoyimizda ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'ling. Ana ko'rib turganimiz xurjun, digdiga, yopinchiq. Mana yopinchiqlarni har xil ranglari bor. Yopinchiqlar otni ustiga yopish uchun, sovuqdan saqlash uchun, sovuq qotmasligi uchun. Mana qishki, yozgi har xil qalin yupqa yopinchiqlar bor bizda. Yopinchiqlar 450 ming, 350 minggacha bor. 350 mingdan 450 ming so'mgacha bor yopinchiqlarimiz. Yopinchiqlar sifatiga farq qiladi, rangi, qalinligi. Har xil yopinchiqlar bor. 200 ming so'm, 250 ming so'mlik yopinchiqlar ham bor bizda. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonidan. Mana shu shapkali shapkasi bilan 550 ming. Kallasi bilan 550 ming so'm. Yopinchiqlar. Buna vayenni rangi bor. Qora rangi bor, qizil rangi bor, ko'k rangi bor mana. Ko'pchilik ichini ham ko'rsating deyishadi mana ichki qismini. Sifati yaxshisi mana shu. Qalin. Mana. Uzangi joyi ochilgan, egarni joyi ochilgan. Egarni ustidan tashab minib ketaveriladi. Egarlarimiz narxi 1,5 million so'm chixollangan egar. Qalin terida chixol qilingan. Egarimizning o'zi narxi 1 million mana. Qoplanishi 500 ming so'm. Egarimiz narxi 1 million so'm kelishtirib beriladi. Luboy otga to'g'ri keladi. To'g'ri kelmasa almashtirib beramiz. Katta kichik razmeri bor. 2 marta paylangan. Luboy otga to'g'ri keladi. Universalni egar mana shu paylangan egar. Mana bizda urus egar. Urus egar narxi 550 ming so'm. Urus egar narxi 550 ming so'm. Bizda mana etik. Etigimiz narxi 1 million. Qalin terida ishlangan. 45-46 razmerlari bor. Ya,
Etekni narxi 1 million so'm kelishtirib beramiz, luboy razmerda bor. Eng katta razmeri 46 45 razmerlari. Yem xaltalar bor mana. Yem xalta 85 000. Assalomu alaykum. Etikni zashniga 160 000 so'm, 70 000 so'm. 70 000 so'mligi ham bor, 160 000 so'mligi ham bor. Etikni zashniga. Mana egarga chixol bor. 100 000 so'm. Egar chixoli. Tuyoq zashniklar. Har xil 4 ta 80 000, 2 tasi 80 000. Abu Vasfar, Ismoilga oyat qumar aftin qo'yaydi. Yo, tabitino. Yo, har xil aka, masalan. Hatto qol ha, qol. Buni ayil ayillar bor, kamplik. Ayillar yaxshisi 120 ming, 150 ming, 100 ming. Ayillar mana shunday narxda mana 16 qip ayillar bor. Metr uchadimiz. Mana qirg'iz jugan. Qirg'iz jugan to'qilgan. Narxi 450 ming so'm. Juganlarimiz 160 mingdan 500 minggacha jugan bor. Mana bizda ot nuqtalar. Ot nuqtalar qizil nuqtamiz 85 ming. А Москва телефон шаги не ми? А Россия телефон каги ми? Деки лака баша нактейн. Пластика пулме паттон кутудан, ки укемми ки рафта ми гиран кутудан. А, шу нухталар. Чине истан да корака? Ne istekse get ne istemtiyam lekin mana ne istekse naqtayn. Surqash qutudan xudomi migiremi xomi men istem qutudan. Men surqas aga bine daga chatga men bine istem shu. Ha? Farqas ne agar get pagar ne istemtiyam man. Shu shu. Alo. Ha, nuqtalar 65 000 so'm. Ot nuqtalar har xil razmerda, har xil rangda bor mana. Sariq, zelenli, qora, mana qizil. Qizillar narxi 85 000. Qizillarni mana sifati zo'ridan. Mana etiklarimiz mana. Terlama, terlama 35 000, 55 000, 45 000 har xil terlamalar bor. To'qimlar 250 000 yostiqchasi bilan birga. Shu daka paga bozorga umroray. Mayli, xo'p. Qani arzona. Bu
نامید نام من بر نویسته میته ایت کتان سوالی کتان که نیخه خودمو می نیستیم دکور نیه کتان پلاستیکتون رو پتی ایت کتان من پلاستیک پتفتان وای کانو سوالیم ابازار اوکیمی کی رفته میگیرن کتانو مون دارم که قبل نزدیم شو دکه مایلش من بنا شو ایگرلر بنا بنا یاپنچقلر بنا پرستو یاپنچقلر هم بار 250 بین سون بنا اوزنگلر لاتوم اوزنگلر 350 بین Latum uzangiler 350 bin son. Alüminyası 100 bin. Alümin uzangi 100 bin. Tokumda bana kojinlileri 450 binden 650 bin son geçe bor bana tokum. Yosukçası içi de. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonida joylashgan. Telefon raqamlar kodi 90lik 224 02 67 telefon raqamlari. Telefon qilib murojaat qilingizlar. Otni laqabini yozib beramiz ko'krakka, fartugiga. Mana fartugimizni ko'rsatamiz. Hozir otni laqabini chiroyli qilib yozib beramiz. Mana aziz do'stlar, mana otning ko'kragiga fartuk. Otning ko'kragiga fartuk narxi 170 ming, 180 ming, 100 ming so'mligi ham bor, 200 ming so'mligi ham bor. Mana har xil qora, qizil otni laqabini chiroyli qilib yozib beramiz. Telefon qilib murojaat qilingizlar. Paylangan egar mana ko'ringizlar narxi 1 million so'm. Luboy otga to'g'ri keladi. Agar